Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Boron Gamer. Va bugun men Tenchkan modni yana bir marta obzor qilaman. Hozir time set ko'raylik. Time set day. Oxirgi videomda normalniy prosmotrlarga kelyapti-da, mana shu Tenchkansda. Shunga Tenchkans haqida olaveray debman. Bilaman, shu videolar kam chiqdi. Oxirgi marta 3 oymi, примерно 3-4 oy avval chiqdi. Hozir mana ham boshdan Tenchkansni obzor qilamiz. Har doim kirayotganda shoshilib qilaman, bu safar shoshilmasdan qilsam ham bo'ladi. Nimalar bor? Senatorlar, monsterlar chaqiradigan ham bor. Bular nima? Pistolet yoqib yuboradigan, zажигательный, jetpacklar. Hammasi yaxshi. Mayli, hozir sirasi ko'rsataveraman. Bu esa formamga nima deysizlar? Pistolet bilan. Bidish. Qani ketib portlatib ko'raylik-da. Osh. Detonatorni qo'yamiz. Hammasi maksimalni qilaveramiz. Vaqtni kamaytiramiz. Donate. Qochamiz 3 sekunddan keyin portlaydi. 3, 2, 1. Bu 3 ga 3 portladi va menimcha kurligi 5 blok edi-da. Bedrockni esa portlata olmaydi. Endi bunisi ancha yaxshirog'i. Ancha kuchlisi. Radius 7, kurligi 10. 5 sekund emas. Sekund. Endi qaranglar. Razницani. Hozir. Mana bu yerda portlatgan bo'lsa, yana bitta portlatib qo'ysak. Endi bunisi ham rovna portlasa dahshat chiqadi. Bu yerda 4 blok, bu yerda 3 blok. Shu почти ровно. Hozir kiyib olganim jetpack uchishga yordam beradi. Topliva bo'lsa bo'ldi-da bunda. Keyin boshqachalari ham bor edi, hozir ko'rsatamiz. Kislorodniy bak, mana bu planer ham bor. Yana bittasi bor edi, mana bu xuddi kreativda uchayotgandaysiz. Uchasiz, o'shani uchasiz bo'ladi mana shunda. Gamebot 0. Mana yoqdan bilmadim. Ama. Ikki marta sakraysiz bo'ldi. Tutun. Yana nimalar bor? Planer. Planerdan uchish uchun shiftni bosasiz-da. Endi eng muhim kiyishga ulgurishim kerak. Tun. O'man. Bedwars'dan o'ynamay qo'ydim. Mana qachondir o'ynaymiz yana. Vaqtim bo'lganda. 9-sinf bo'ldim. O'zi o'ynashga vaqt yo'q-da, video olishga. Mayli, qaranglar. Mana shu modni yuklashni bilasizlar deb o'ylayman, chunki hozir почти hamma biladi. Ko'pincha Minecraft Inside'da yuklagan yaxshi deb o'ylayman men. Benzopila bor, keyin mana Buram bor. U mana shu dahshat qurollar.
Mana bu. Qani? Yana. Buni oldim. Bironta любой hayvon. Hay. Uni portlatamiz. Bum. Mana cho'kiladi-ku endi. Qaranglar. Sotamiz. Keyingi bazukamiz. O, PFG. Buni перезарядкasi ancha kuchliroq chiqishi uchun ko'p vaqt bosib turish kerak edi. Keyin bitta otamiz. Bum. Ядерный bombaday portlaydi. Bu esa 3 ga 3 kovlaydi. Выживаниеda kerakda. Bunday kovlab ketasiz. Buni toplivasi ham bor. Toplivasi yozib turadi. Mana боеприпасida topливный bak. Eng ko'pi menimcha hammasi topливный bakda. Agar shiftni bossanglar bittadan ham kovlasanglar bo'ladi. Lekin buni o'chirib bo'lmaydi. Benzopila ham shunday. Nimalar bor? Granata. Bum. Endi shu qachondir jamoam bo'lganda o'shani kontr bor, xuddi o'shanaqangi kartasini ko'rib videolar olsak bo'ladi. Birga bir o'ynab. Yana bu modimizda nimalar bor? AK bor, AKM. Adskiy plaster, umablazo. От души. Пулемет. Bular joni kam, uroni kamda lekin. Men yaxshi. Buradan mana. Lekin men buni ham olgan yaxshi deb o'ylayman. Mana bu yondirib yuborish ham mumkin-da ba'zi vaqtda. Mana. Bum. Buni ham bosib tursangiz, keyin bum. Bitta sakraymiz. Yoki o'sha o'zini o'ldirib qo'ymay. Keyin elektrichеский qurolimiz ham bor. Bum. Yerda hali yana modlarim bor. Turelni ishlatish uchun ham 1-2 mod kerak. U qurol nimada nosh. Bum. Balon. Bum. Nimalar bor? Hozir qaranglar-da. Mana nima qilamiz? Mana qurolni olamiz, bazukani. Keyin raketa, atomniy bombaday portlaydigan. Keyin va verstak. Bum. Ha. Atomniy bomba bilan portlaydi endi bu. Qayerda sinab ko'ramiz. Va mana shuni otamizda bu botib tashlasa ham bo'ladi. Keyin videoni tugatsam bo'ladi. Voy. Atomniy bombani o'zi. Hozir загрузка bo'lsa.
Voy, bu shuncha joy portlab ketdimi? Qani ham biroz portlatib tashlaylik. Mazada. Bundan agar shu bironta do'stingiz bilan o'ynasangiz, trollit qilsangiz bo'ladi. Lekin yana xafa bo'lishi ham mumkinki, hammasini o'z joyiga ham qaytarish. Ham to'g'ri keladi. Voy, FPS tushib ketdi. Portlab olsa. Bu yerda bloklar yo'qmi? Oh, yaxshi. Mana bo'ldi. Ha do'stlar, shunday qilib videorolikni tugatamiz. Hammaga xayr.